Salom barchaga. Mana yana 10 top 10 ko'rsatuvdamiz. Demak, ko'rsatuvimizni boshladik. Bugun 2012-yilning 10 ta turli xil ixtirolari haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi ixtiroyimiz bu Google Glass deb nomlanuvchi uskuna. Bu aynan shu uskunamizni 2012-yilda Google kompaniyasi e'lon qildi. Ammo haliga davr sotuvga chiqqani yo'q, lekin Google Glassni zakaz orqali sotib olishingiz mumkin. Sotib olish haqida misol mana ko'p gapirdik, lekin bu telefon emas, bu kartada tushmaydi, aynan shu telefoningizga ulangan holatda ishlaydi. Ammo bunga qaramasdan juda ham kuchli 6-7 megapikselga ega bo'lgan kamerasi bor va bu ko'zingizda turganda umuman xalaqit bermaydi. Eng qizig'i, ovozni miya aynan shu kala suvagingiz orqali yuboradi, aynan shu quloqingizga. Bu yangi ixtiro desa ham bo'ladi. Demak, buning narxi $300 bo'lishi kerak edi sotuvga chiqqanda, lekin aynan shu Google kompaniyasi 2014-da sotuvga chiqarishligini aytgandi. Haliga davr, lekin sotuvda yo'q. Bu narsani narxi $1,500 zakaz orqali olishingiz mumkin. Aynan shuni Google'ni o'zingizga zakaz qilganingiz yaxshiroq. Eng yaxshisi o'zi Amerikaga borib, mana shu zakazingizni o'zingiz olgan yaxshi. Hi, what's up? Pochta orqali jo'natishda o'ziga yarasha muammo bo'lishi mumkin. Yeah, sure. Is that a ukulele? Yep. Okay, here goes. That's beautiful. Keyingi ikkinchi ixtiroyimiz bu Magic Gear 4V deb nomlanadigan otvertka. Juda kulgili eshitilsa-da, lekin ayni mana shuni ham 2012-yilda ixtiro qilishdi. Buni afzalligi shuki, buni ishlatishingiz uchun sizdan umuman kuch talab qilmaydi. Qo'lingizga olib, aynan shu kerakli joyga qo'yasiz va qo'lingizni yengil o'ngga yoki chapga surishingiz bilan avtomatik ravishda ana shu otvertka o'zi bura beradi. Bo'ldani qatirib beradi. Aynan shu otvertkani bosish kerak bo'lgan joyda o'zi bosadi. Qatiri qancha qatsa yaxshi bo'lishini ham o'zi chiqaradi. Shuni hisobiga bu 2012-yilning bitta ixtirosiga aylandi. Hozirgi kunda bu sotuvga chiqqan. Bu narsani sotib olishingiz mumkin, lekin menimcha hamma davlatga jo'natmasa kerak. Buni aynan shu hozirgi kunda amazon.com yoki ebay.com'lardan 35 yoki 40 dollarlarga sotib olishingiz mumkin. Ammo yo'l kirasi pochta narxi $50, $70 ham bo'lib ketishi mumkin. 2012-yilda yana bir ajoyib ixtirosi bu aynan shu Marsga robot mashinani uchirib yuborishlik bo'ldi, qo'nishligi bo'ldi. Aynan shu narsa yana bir qiziqarli joyi, bu aynan shu apparatni kamerasi. Nimasi bilan qiziq desa, apparatni o'zi qancha dollar turishini bilmadim, ammo lekin kamerasining o'zi 2,5 milliard dollar turadi. Lekin shunga qaramasdan 5.4 megapikselga ega. Lekin bu oddiy 4 megapiksel emas, juda ham keng megapiksel bo'lib, aynan hozirgi kameralarni 40 yoki 50 60 piksel o'rnida ketadigan har bir piksel shunaqa holatda ishlangan. Bu kameralari juda ham tini olganligini hisobiga bugungi kunda aynan shu NASA xodimlari oyni har bir joyini kuzatmoqda. Mana shu kamera sababli turli xil Marsda hayot bor degan yolg'ondakan balki rost suratlar ham internetda tarqagan. To'rtinchi ixtiroyimiz bu Nike kompaniyasi yaratdi. Aslida bunday narsalar bo'lgan u, lekin Nike kompaniyasi bu narsani mukammal ravishda yasab 2010-yilning ixtirosi degan nomga ega bo'ldi. Demak, bu Nike Flyknit Racer degan narsa, bu aynan shu krossovkani shunday turiki, bir qavatdan mayin tolalardan, ipak tolalardan tashkil topgan shaklda ishlangan, ammo shunga qaramasdan juda ham pishiq, baquvvat, juda ham yengil. Eng yengil krossovkalarning 2012-yilning eng yengil krossovkalarining biri bo'lib 160 gram keladi.
Bundan tashqari bu oyoq kiyimning ana shu ipakdan bo'lganiga qaramasdan ustidagi suratlari ham juda tiniq ishlangan, ranglari ham o'chmaydigan shaklda. 5-chi ixtiroyimiz bu quyosh moslamasi. Quyosh nurida suvni filtrlab berish moslamasini Gabriel Diamanti deb ismli inson 2012 yilda taqdim etdi ommaga. Bu ixtiro nima vazifani bajaradi desa, oddiy ana shu suvni yoki mana shu tozalanmagan suvni solinganda bu ana shu quyosh nuri yordamida bu parlanib, u xullas ana shu idishga tushadi va mana shu protsessni elektron shaklida uni quyosh nuriga bog'langan holatini yanada bir bo'lakcha holatga olib kelib turib taqdim etdi. Bu narsani ustida 5-6 yil avval izlanishni boshlagan edi. 2012 yilda bu ixtironi nihoyasiga yetkazib ana shu taqdim etdi. Lekin bu taqdim etgani bilan bu ixtironi mana shunaqa Amerika, Yevropalarda emas, aynan Hindiston yoki mana shunga o'xshagan ana shu suv tanqisligi yoki elektr nurlardan kamroq bo'lgan joylarda oddiy odamlarga berib sinab ko'rdi va mana shu sinash natijasida katta odamlarga foyda keltirishligini bilib, bu narsani juda keng shaklda rivojlantirishlik harakat yuritdi. So it will be always a work in progress. 6-chi ixtiroyimiz bu quick lead deb nomlanuvchi. Aynan mana shu ingredient, ya'ni qo'shimcha hisob bo'lib, buni AQShning Massachusetts degan shaharining texnologiya institutidagi studentlar va ana shu ustozlar birgalikda yasashgan, yaratishgan desak to'g'riroq bo'ladi, o'ylab topishgan. Bu ixtironing afzalligi shundaki, har qanday idishli, anaqa yelimi deyish yoki temiri deyish, alyuminiy deyish yoki aynan shu shish idishdagi suyuqlikka qo'shilganda ana shu suyuqlik o'ta bir qanaqadir suvni singari oqib, sekin oson oqib tushuvchi xususiyatga ega bo'lib qoladi. Buni misol mana videoda aynan shu ketchupda, mayonezlarda ko'rishingiz mumkin. Shunday ixtiro mana shu qo'shimchalanayotgan, ammo lekin bugungi kunda bu hali ko'p, juda oz narsaga qo'shiladi, ya'ni keng miqdorda ishlatilmayapti. Shuning hisobiga bu hali mashhur emas. Keyinchalik bu ham menimcha mashhur bo'lib ketsa kerak. Mana shu ham 2012 yilda yaratilgan. 7-chi ixtiroyimiz bu ovozli qo'lqop bo'lib, ya'ni buni o'zi gapirmaydi, ammo lekin aynan shu soqollar va gapirish imkoniyati yo'q insonlarga juda katta yordam beruvchi ixtiro. Buni 2012 yilda ukrainalik studentlar buni aynan shu ommaga taqdim etishdi. Buni vazifasi shundan iboratki, qo'lingizga ana shu pirchatkani taqib olasiz va qo'lingizdagi telefon, planshet yoki maxsus ana shu o'zini qurilmasiga ulab olasiz. Ana uni ulab olingandan so'ng qo'lingiz bilan harakatlar amalga oshira boshlaysiz. Ana shunda ana shu planshetingizda yoki telefoningizda bitta harakatingiz bitta harfni bildiradi va bitta so'z paydo bo'ladi. Misol uchun salom degan so'zni bir nechta qo'lingizni qimirlatish bilan yozasiz va mana shu qandaydir bir harakatni qilishingiz bilan u endi aynan ana shu ovozli shaklda atrofdagilarga eshitiladi. Planshetingiz orqali aynan shunday narsani ixtiro qilishdi, lekin bu hali sotuvga chiqmadi, ammo mana shuni sotuvga chiqarish niyatida izlanishmoqda studentlar. Bu ixtiro ham o'zini o'rnida kerak bo'ladigan ixtiro bo'lib, juda ajoyib va g'alatiroq ixtiro. 8-chi o'rinda ixtiroimiz bu OraQuick deb nomlanuvchi ixtiroyimiz. Buni aynan shu qurilma shundan iboratki, og'zingizni ana shu so'lagi yoki ana shu og'zingizni tishingizni yuqori qismidagi ana shu so'lagiga ana shu maxsus joyini tekkizishingiz bilan aynan shu kasallikni aniqlab beradi. Which deb nomlanuvchi kasallikni aniqlab beradi. Bu ham 2012 yilda o'ylab topishdi va buni kompaniya egalari sotuvga chiqarishdi. 9-chi o'rindagi ixtiroyimiz ham juda ajoyib ixtiro. Buni aynan shu aqlli ballonlar deb nomlasak ham bo'ladi. 2012 yilda Shvetsiyalik Goodyear deb nomlangan kompaniya, ballonlar ishlab chiqaruvchi, mana shular bilan mashinalar ballonlarini ishlab chiqaruvchi kompaniya o'ylab topdi.
Bunun üstü de özler giriş izlenişken ve ana şunu evazge bitti mana shunaqa ajoyib aqlli balon ishlab chiqarilgan. Bu nimadan iborat desa, ana shu balon o'zi balonni aynan havosi qanaqa bo'lishlik kerak, ob-havoga qarab o'zini o'zi basayib bandlab turadi. Ya'ni misol uchun yo'lda qaysidir bosim oshib chiqib ketgan bo'lsa, havoni bosimi u avtomatik ravishda havoni chiqarib yuboradi yoki ruchnoy shaklda qandaydir bir knopka bilan mana shular teshir balonlar degan knopkani bosishingiz bilan mashinadan to'rli balon shunaqa aynan shu ana shu golden gear deb denaqasidan bo'lsa o'zi avtomatik ravishda balansirovkasini qilib qo'yadi. 10-chi ixtiroyimiz, so'nggi ixtiroyimiz bu juda ajoyib robot bo'lib shpion robot deb degan nomni olgan. Buni sababi o'zini ko'rinishi yumaloq butti sharga o'xshaydi. Yana shar robot ham deb ataladi. Ikki tomonida buni kameralarchalari bor. Robot ana shu nimadan pult orqali boshqariladi va aynan ana shu yurgan yo'lida bemalol 180 gradusni bemalol ko'rishligi imkoniyati bor. Yana bu balon ana shu robot balon robotni nidorojniy ham hisoblanadi, ya'ni yo'l yo'q joylarda ham o'z yo'l topib yurib keta oladi. Buni aynan ana shu ishlab chiqarilgandan beri bugun 2012-yilda ixtironi taqdim etgan bo'lsa, bugungi kunga kelib juda ko'p Yevropa, Amerika va yana bir qancha davlatlar bundan foydalanishmoqda. Video yoqqan bo'lsa, klassni bosishni unutmang. Keyin ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr.